Xo'p, demak 21-chi misolimizda qaysi nuqtada deyilyapti? Mana bu va mana bu funksiyalarning grafiklarini o'tkazilgan urinmalar o'zaro parallel bo'ladi. Parallellik shartiga ko'ra mana shu ko'rib turibmizki, ularning hosilalarini bir-biriga tenglashimiz kerak bo'ladi. Shu yerda yana bir narsa aytib o'tish kerakki, mana ko'rib turibmizki, natural logaritm turibdi. Logaritmning oldida turgan qiymat nima bo'lishi kerak? Har doim 0 dan katta qiymat bo'lishi kerak. Shuni yodda tutinglar. Demak, bu yerda hosil olishni boshladik. Hosil olsak nima bo'ladi? Mana bu 3 oldiga tushadi. Shunda 3 x kvadrat hop minus 4 x hop 4 ning hosilasi 0 ga teng. Demak, mana shuni tenglar ekanman. Mana buning hosilasi bu ham nimaga teng? 3 x kvadrat natural logaritmning hosilasi nimaga teng? 1 taqsim x ga teng. Bu yerda mana bu bilan bu ayrilib ketadi. Minus ga ko'paytirib borsam 4 x teng bo'ladi 1 taqsim 3 x ga. Bu yerda x ni teng emas 0 degan shartni qo'yamizda va buni proporsiya qilib yo ko'paytirib boramiz. Shunda x kvadrat teng bo'ladi 1 taqsim 4 ga. Shunda x teng plus hamda minus 1 ga. Lekin biz x teng minus 1 ni ola olmaymiz chunki mana bu yerda shart qo'yib qo'yganmiz. Demak, mana bunda bo'sh to'plam ekan. Hop, 1 taqsim x ham borida, mana 1 taqsim plus minus 1 taqsim 2 demoqchi edim. 1 deb yubordim. Hop, mana shunday ko'rinishda javob bo'ladi. Demak, bu yerda faqatgina biz plusligini ola olar ekanmiz. Demak, x 0 imiz 1 taqsim 2 ga teng bo'lgan nuqtada ular o'zaro parallel bo'lar ekan. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Xo'p, demak 22-chi misolimizda mana bu funksiyaning grafikiga o'tkazilgan urinma x ning qanday qiymatda mana bu to'g'ri chiziqqa parallel bo'ladi. Bu yerda ham albatta mana shu shart ya'ni ishlaydi. Hosilni bir-biriga tenglaymiz. 3 oldiga tushadi 3 ga 6 x kvadrat. Xo'p, plus 6 x va minus 6 teng ekan mana shu buning hosilasiga. Bu nimaga hosilasi nimaga teng? 6 ga teng. Barchasini 6 ga bo'lib yuboraman. Shunda x kvadrat plus x hop plus x shunda mana bu 6 ga barchasini bo'lib yuborsam nima qoladi? Barchasi 1 ga aylanib qoladi. Shunda mana bu ham 1, bu ham 1. Bu 1 ni bu yoqqa olib o'tsam, mana minus bo'lib o'tadi, mana minus 1 ga qo'shilib minus 2 ga teng 0 bo'lib qoladi. Hop, diskriminantga qo'ysak, ildiz ostida 1 ning kvadrati 1 ga teng plus 8. Qo'shsam 9 ga teng, ildizdan chiqarsam plus hamda minus 3 chiqadi. Shunda x 1 teng bo'ladi. Minus 3 ga plus 3 ni qo'shsam 2, 2 ga bo'lsam 1 ga teng. X 2, minus 1 ga minus 3, minus 4 2 ga bo'lsam minus 2. Demak, 1 minus 2 degan javob bo'lar ekan. Bu esa mana C javobda keltirilgan. Hop, demak 23-chi misolimizda ham xuddi shunday. Mana shudagi qanday nuqtada o'tkazilgan urinma mana bu to'rt chiziqqa parallel bo'ladi. Ya'ni bizdan x0 hamda y0 larni so'rayapti bu yerda. Hop, dastlab biz topib olishimiz kerak bu yerda x0 ni. Qanday qilib topamiz desangiz, parallellik shartiga ko'ra ularning hosilasini olib 0 ga tenglaymiz. Mana bir-biriga tenglaymiz. 0 ga emas. Hop, hosil olsak nima qoladi? 2x minus 2 teng bo'lib qoladi. Hop, bundan hosil olsak nimaga teng? 4 ni bir necha ko'paytirib bo'lsam minus 4x dan hosilasi minus 0 ga teng. Hop, minus 4 bo'ladi. Mana buni ko'paysa uning hosilasi 0 ga teng yozmaymiz shuning uchun. Hop, minus 2 ni bu yoqqa olib o'tsam, minus 2 bo'lib o'tadi. Ayirsam mana bundan va 2 ga bo'lib borsam x teng ekan minus 1 ga. Natijada x 0 imiz minus 1 ga teng ekan. Endi mana shu minus 1 ni yo bunga yo bunga qo'yamiz. Natijada javob kelib chiqadi. Bu yerda y 0 teng bo'ladi. Hop, farq yo'q qaysi biriga qo'ysak ham. Bu yerda hop, demak. Endi bizda mana bu dagi qanday nuqtada o'tkazilgan urinma deyilganligi uchun biz mana bunga qo'yamiz. Mana bunga esa qo'ymaymiz. Chunki mana bunga parallel bo'ladi deyilyapti. Mana shundagi nuqtadan deyilganligi uchun faqatgina biz nima qilamiz? Mana bu funksiyaga qo'yishga imkonimiz bor ekan, xolos bunga qo'ymas ekanmiz. Demak, mana bunga qo'yamiz x0 ni. Ya'ni olib borib qo'ysak minus 1 ni mana bu yerda minus 1 ning kvadrati 1 ga teng. Bunga buni ko'paysa minus 2 plus 2 bo'lib qoladi, qo'shilib 3 bo'ladi. Hop, 3 dan mana bu 1 qo'shilsa 4 bo'ladi, natijada 4 ekan. Demak, natijada javobimiz quyidagicha bo'lib qolar ekan. Minus 1 u 4 deyilgan javob bo'lar ekan. Hop, demak bunday deyilgan javob mana ko'rib turibmizki, B javobda keltirilgan.
24 misolimizda aytilyaptiki, agar mana shu funksiyaning grafigi x 0 nuqtada o'tkazilgan urinmaning tenglamasi mana bunday ko'rinishda bo'lsa deyapti, undan hosil olingan holatiga 2 qo'yilgan qanchaga teng bo'ladi deyapti. Xo'p, bu yerdan dastlab y ni topaylik. Y ni topsak nimaga teng bo'ladi? Xo'p, 3y tenglikning bu yoqqa o'tsa, 6 bu yoqqa o'tadigan bo'lsa 2 x minus 6. 3 ga bo'lib yuborsam barchasini 2 taqsim 3 x minus 2 ga teng, to'g'rimi? Endi urinma tenglamasining formulasi quyidagicha edi. Y teng, xo'p, f(x) funksiya x0, xo'p, plus f(x) funksiyadan hosil olingan x0 va qavsning ichida x minus x0 ga to'g'ri keladi. Endi buning o'rniga mana buni yozaman. Shunda 2 taqsim 3 x minus 2 teng f(x) 2 qo'yilgan holat plus qavsni ochib yuboraman mana buni bunga ko'paytirib. f(x) funksiya x nollarning o'rniga 2 qo'yib, mana bilib olinglar. 2 qo'yilgan holat ko'paygan x bo'ladi, ko'paygan x va minus 2 ko'paygan f(x) qarshisida x0 qo'yilgan holat. Xo'p, endi mana shunga teng bo'lyapti. Xo'p, endi qaranglar. X liklar bu tomondagi x liklarga teng bo'ladi. Demak, mana bu f(x) funksiya 2 ko'paygan x mana bunga teng. Demak, yozishim mumkin ekan men 2 taqsim 3 x teng ekan f(x) funksiya qarshisida 2 ko'paygan x ga. Bu yerdan x bilan x ni qisqartirib borsam f(x) funksiya hosil olingan 2 qo'yilgan qiymat teng ekan 2 taqsim 3 ga. Demak, bu yerda mana ko'rib turibmizki, A javob bo'lar ekan. Xo'p, demak, 25-misolimizda aytayaptiki, mana bu to'g'ri chiziqqa o'tkazilgan urinma, mana bu to'g'ri chiziqqa parallel deyapti. Urinish nuqtasining ordinatasini toping, ya'ni urinish nuqtasining y0 ni topishimiz kerak ekan. Dastlab u ekologik paralellikdan x0 ni topib olaylik, ya'ni mana bu shartga ko'ra, mana bu holatdagi formuladan. Bunga ko'ra bundan hosil olib bunga tenglar ekan. Buni hosilasi nimaga teng? 2x ga teng. Buni hosilasi esa 2 ga teng. Bu yerdan kelib chiqadiki, x0 imiz nimaga? 1 ga. Demak, 1 ga teng chiqdimi? 1 ga teng chiqqan bo'lsa, biz aytayaptiki, mana bu to'g'ri chiziqni aytayapti, mana bu ritini emas. Demak, biz olib borib mana bunga qo'yarkanmiz x ning o'rniga. Shunda y0 kelib chiqadi. Y0 teng. Xo'p, 1 ning kvadrat 1 ga teng, 1 ga qo'ysak 2 ga teng. 2 degan javob bo'lar ekan. Demak, 2 deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, B javobda keltirilgan. Mana bunga olib borib qo'yish kerak emas uni. 26-misolimizda shunday deyaptiki, mana bu to'g'ri chiziqqa o'tkazilgan urinma, mana bu to'g'ri chiziqqa parallel bo'lgan nuqtadan koordinata boshigacha bo'lgan masofani aniqlang deyapti. Biz uni aniqlashimiz uchun dastlab x0 hamda y0 larni topib olishimiz kerak bo'ladi. Faqatgina mana bu bo'yicha. Xo'p, endi parallellik shartiga ko'ra ularning hosilalari bir-biriga teng. Xo'p, demak, bundan hosil olib bunga tenglar ekanmiz. Buni hosilasi nimaga teng? 2 oldiga tushadi. Ko'paytirilgan darajasidan 1 ayriladi va o'ziga aylanib qoladi. x minus 1 taqsim 2. Endi bu murakkab funksiya bo'lganligi uchun odatda ichidan ham hosil olib ko'paytirib qo'yardik. Lekin ichidan hosil olganimiz bilan nimaga teng? 1 ga teng. Shuning uchun yozib o'tirmaymiz ham. Xo'p, mana buning hosilasi 0 ga teng, uni yozmaymiz. Mana shu teng ekan, mana buning hosilasi. Buni hosilasi nimaga teng? 3 ga teng. Xo'p, endi 2 ni buning mahrajiga o'tkazib borsam, x minus 1 taqsim 2 teng bo'ladi 3 taqsim 2 ga. Xo'p, bu buyoqqa qo'ysa 4 taqsim 2 bo'lib qoladi qo'shin. Natijada bu nechaga teng bo'ladi? x teng bo'ladi 2 ga. Xo'p, 2 ga teng bo'lsa, endi bu x 0 mana shu. Endi mana shuni biz mana bu berilgan birinchi holatda olib borib qo'ysak, y0 kelib chiqadi. y0 teng ekan shunda. Xo'p, mana bunga 2 qo'ysak, xo'p, 2 dan ayraymiz 1 taqsim 2 ni. Xo'p, 3 taqsim 2 bo'lib qoladi va kvadratga oshirsak 9 taqsim 4 ga teng va plus 3 taqsim 2. Bunga nima qilamiz? 2 ni ko'paytiramiz. 3 ga 2 6, bunga qo'ysak 15. Xo'p, 15 15 taqsim 4. Xo'p, endi bizda shunday holat bo'lyaptiki, misol uchun mana shu narsani chizsak, qaranglar. Mana shu o'qni. Mana shu
0 nokta. Mana bu x yok, mana bu ise y yok ha. Hop, endi qaranglar. 2 qayerda joylashadi? 1, 2. Mana shu yerda 2 x ni x o'qdan. Y 15 taqsim 4. Bu 3 dan kattaroq son. Demak u 1, 2, 3 dan kattaroq son bo'lgan. 3 mana bu yerda joylashsa, mana bu yerda joylashadi. 15 taqsim 4. Hop, endi ularning urinish nuqtasi mana shu yerda ekan. Mana, mana bu yerda. Endi bizdan mana shu urinish nuqtasidan koordinata boshigacha bo'lgan masofani so'rayapti. Ya'ni mana bu yerni. Hop, buni topish uchun mana bu 90 gradusligidan foydalanamiz. Mana bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofaga nimaga teng? Mana bunga teng. Mana shu tomon. Bu esa mana bunga teng. Nima bo'lyapti natijada? To'g'ri burchak, uch burchak bo'lyapti. Bu yer gipotenuza, katet katet bo'lyapti. Demak, gipotenuzdan ana shuni C desak masofani, unga ko'ra ildiz ostida 2 ning kvadratiga qo'shaman. 2 ning kvadrati 4 bo'ladi. 15 taqsim 4 ning kvadrati 225 taqsim 16 ni. Hop, endi bu yerda 16 ni 4 ga ko'paytirsak 64, unga qo'shamiz 225 ni. Hop, 64 ga qo'shsak 225 ni 286 nechiga teng ildiz chiqarsak 17 ga teng, to'g'rimi? Demak, 17 taqsim 4 degan ildiz chiqar ekan. 17 ni 4 ga bo'lsak 4.25 degan javob bo'ladi, demak. Mana shu yer C deb belgiladik. Demak, ko'rib turibmizki, bunday deyilgan javob mana u ham C javobda keltirilgan ekan. 27 misolimizda mana shu funksiya grafigining qaysi nuqtasiga o'tkazilgan urinma mana bu tenglama bilan berilgan to'g'ri chiziqqa parallel bo'ladi. Xo'p, parallellik shartiga ko'ra ularning hosilalari 0 ga teng, mana 0 ga teng emas, bir-biriga teng bo'lishi kerak, adashib ketdim. Xo'p, hosil olsa nima bo'ladi? 2 oldiga tushadi. 1 taqsim 2 ga 2 ko'paysa o'ziga qoladi. Ya'ni x kvadratidan bir aylansa x ning o'zi bo'lib qoladi. Mana minusning hisobiga minus x ga teng. Hop, 2x ning hosilasi 2 ga teng va mana shu teng deyman. Buning hosilasi, buning hosilasi esa minus 2 ga teng. Hop, bu yerdan minus x ni bu yoqqa olib o'taman, minus 2 ni bu yoqqa olib o'tsam x teng bo'lib qoladi 4 ga. Demak, x 0 imiz teng ekan 4 ga. Endi biz y 0 ni topish uchun esa mana bunga olib borib qo'ymaymiz. Biz mana bunga qo'yamiz, chunki mana bu ga urinish nuqtasi deyilyapti. Hop, demak, bunga olib borib qo'ysak 4 ni, 4 ning kvadrati 16, 16 ni 2 ga bo'lsak minus 8. Hop, plus netçe 4 kere 2, 8. Ayırsam 0 ga teng. Demek cevap quyida geçe bularken, turu 0 nokta bular iken. Bunda deyilgen cevap ise yana bir bor, say cevapta keltirilgen iken. Hop, digmek 28. misalımızda hem ayeti yaptı ki, mana bu doğru çizikka ötkizilgen, urunması doğru çizikka paralel bulgen, noktadan koordinatlar başlıgeçe bulgen masafanı anıqlayın. Hop, bunu anıqlaşmamız için biz x hamda y'ni topib olishimiz kerak bo'ladi. Endi parallellik shartiga ko'ra mana bu ga teng, ya'ni ularning hosilalari bir-biriga teng. Demak, bundan hosilasi nimaga teng? 2 oldiga tushadi. 2 qavsning ichida 2x plus 1 darajasidan bir ayrilsa o'zi bo'lib qoladi. Va bu murakkab funksiya bo'lganligi uchun mana bu qavsning ichidan ham hosil olib bunga ko'paytirib qo'yamiz. Demak, bu yerda buning hosilasi nimaga teng? 2 ga teng. 2 ni yozaman. Va mana shuni tenglar ekanman, mana buning hosilasiga, buni hosilasi 2 ga teng. 2 bilan 2 qisqarib ketdi. Shunda 2 ni qavsning ichiga ko'paytirib borsam 4x plus 2 teng bo'lib qoladi 1 ga. Xo'p, bu yerdan x teng bo'ladiki, bu buyoqqa qo'ysa, mana bu yerga xo'p, minus 1 bo'lib o'tadi, to'g'rimi? 2 dan minus 2 bo'lib o'tadi, 1 dan ayrilsa minus 1 va 4 maxrajiga tushsa minus 1 taqsim 4 ga teng. Demak, x 0 imiz mana shunga teng ekan. Endi y 0 ni topish uchun esa mana bu y chiziqqa deyilyapti. Y chiziqqa to'g'ri chiziq bo'libman, xato o'qildi, chunki kvadrat bor bu yerda, to'g'ri chiziq hech qachon kvadrat bilan bo'lmaydi. Hop, y chiziqqa o'tkazilgan urinmasi, demak, mana buning o'rniga qo'yamiz mana buni. Bunga emas, chunki mana bu haqida gap ketyapti bu yerda. Hop, 1 taqsim 4 ni qo'ysam mana bunga minus, hop, qisqarib ketadi 2 bilan 2, minus 1 taqsim 2 bo'lib qoladi. Demak, 1 dan 1 taqsim 2 ketsa 1 taqsim 2 bo'lib qoladi. Kvadratga qo'shsam 1 taqsim 4 ga teng ekan bu ham. Hop, endi bizda shunday holat bo'lyaptiki, qaranglar, grafikni chizamiz. Mana bu x o'q, mana bu y o'q bo'ladigan bo'lsa, x deyapti, minus 1 taqsim 4. Mana bu yer minus 1 taqsim 4 ga teng ekanda, y dan esa plus 1 taqsim 4. Mana bu nuqtada. Natijada ularni tutashtirsam, urinish nuqtasi mana shu yer ekan. Mana shu urinish nuqtasidan deyapti. Koordinata boshi bilasizlarki 0 0 nuqta, mana bu yer nuqta.
Ana shu nuqtagacha bo'lgan masofani so'rayapti, ya'ni mana shu yerdan. Demak, bu yerdan bu yergacha bo'lgan masof mana shu yer bo'lsa, uni S desam. Hop, endi qaranglar. Mana bu yer xuddi to'g'ri burchakli uch burchak bo'lib qoldi. Mana bu 90 gradus bo'lgan. Bu yerdan bu yergacha bo'lgan masof 1/4 ga teng. Bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofa mana bu yerga teng, ya'ni 1/4 ga teng. Natijada S teng bo'lar ekan, Pifagor teoremasiga ko'ra, izostida 1/4 ning kvadratiga 1/4 ning kvadratini qo'shirgan, ya'ni 2 ko'paygan 1/4 ning kvadratiga teng bu. Xo'p, bundan ildiz chiqarsam nimaga teng bo'ladi? Mana bu 2 ildizni qolib ketadi. Ildizni 2 taqsam mana 4 dan 2 chiqadi. Demak, mana shunday ko'rinishda javob bo'lar ekan. Xo'p, demak, bunday deyilgan javob qaysi javobga keltirilgan endi? 2 emas, 4 chiqadi kechirasiz. Chunki mana bu kvadrat bilan ildiz qisqarib ketganda mana bu 4 dan 2 chiqmaydi. 4 ning o'zi chiqadi. Sal qolsa xato ketardi hozir javobimiz. Men yugurib hozir A javobini belgilab qo'ygan bo'lardim. U esa xato bo'lib qolgan bo'lardi. Demak, bu yerda B javob bo'lar ekan. Xo'p, demak, 29-misolimizda aytilyapti-ki, qaysi nuqtada mana bu funksiyaning grafikiga o'tkazilgan urinma mana bu to'g'ri chiziqqa parallel bo'ladi. Parallellik shartiga ko'ra ularning hosilalari bir-biriga teng. Demak, mana bundan hosila olib tenglayman buning hosilasiga. Bundan hosila olsam nimaga teng? Xo'p, 2 x ning o'zi va plus 2 x ning hosilasi 2 ga teng. Mana shu narsa teng ekan buning hosilasiga. Bu yerning hosilasini topish uchun maqlama y ni topib olaman dastlab. Y teng bu yerda. Tenglikni bu yoqqa olib o'tsam, 8 minus 2x ga. Xo'p, buning hosilasi nimaga teng? Minus 2 ga teng. Xo'p, 2 ni bu yoqqa olib o'tsam, 2x teng bo'ladi minus 4 ga. Bu yerdan x ni topsam, 2 ga bo'lib yuborsam, minus 2 ga teng x nolimiz. Demak, x nolimiz teng ekan minus 2 ga. Endi y nolini topish uchun esa mana bunga emas, mana bunga olib borib qo'yamiz. Chunki mana shu funksiya haqida gap ketyapti bu yerda, mana bunisi emas. Xo'p, demak, y nolini topish uchun olib borib qo'ysam, tenglik minus 2 ning kvadrat 4 ga teng, minus 2 ni ko'paysam minus 4 ga teng va plus 8. Ular mana bu bilan bu qisqarib ketib, ayrilib ketadi, 0 bo'ladi. Xo'p, 0 ni 8 ga qo'ysam 8 ga teng. Demak, javob quyidagicha ekan. Minus 2 yu 8 dik nuqtalar ekan. Bunday deyilgan javob esa mana A javobda keltirilgan. Xo'p, demak, 30-misolimizda aytilyaptiki, ushbu funksiyaning grafikiga x teng 2 nuqtada o'tkazilgan urinmaning burchak koeffitsiyentini toping. Urinmaning burchak koeffitsiyenti mana bu formuladan topiladi. Unga ko'ra, mana shundan hosil olar ekanmiz va x nolni qo'yar ekanmiz. Bizda x nol mana bu qiymat, ya'ni 2. Bundan hosil olsak, k ga teng ekan bu. Y hosila tenglik. Xo'p, hosil olsam bo'lar 2 oldiga tushadi. 2x. Xo'p, natural logaritmning oddiygina holatdagi hosilasi 1/x ga teng. Demak, shunday yozamiz. 1/x minus 1. Endi ko'paytirib, buning o'zidan ham hosila qo'yishimiz kerak, chunki murakkab funksiya bo'lyapti. Lekin x minus 1 ning hosilasi nimaga teng? Baribir 1 ga teng. Shuning uchun 1 ni ko'paytirganim bilan foydasi ham yo'q, yozmasam ham bo'laverardi. Demak, mana shunga teng ekan. Endi mana bu 2 ni x larning o'rniga olib kelib qo'ysam, menga k chiqadi, ya'ni biz topishimiz kerak bo'lgan qiymat. 2 ga 4 plus 2 dan 1 ketsa 1, 1 ni 1 ga bo'lsam 1, 1 ni 4 ga qo'ysam 5. 5 degan javob bo'lar ekan. Bu esa mana B javobda keltirilgan.